Haydovchi patrul xodimlarini noqulay ahvolga solib qo'ydi. Patrul xodimi bu voqea 1 yil oldin sodir bo'lganligini tushuntirdi. Haydovchi baribir jarimaga tortildi. Sog'lik. Sog'lik. Qayaqa? Ne oldu? Qayaqa jür? Ben uyuma gülete mi? Siz koyuruz. Kan koyuruz olaysın. Kan koyuruz olaysın arı. Kan koyuruz olaysın arı. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Aziz do'stlar, mana va nihoyat inshaalloh Allohning irodasi bilan o'zimni 1-2 yildan beri qiynab kelayotgan savollarga ushbu daqiqalarda javob topdim deb o'ylayman va inshaalloh o'zim yaxshi ko'rgan, mani shuncha darajaga yetkazgan, xalqimiz orasida ozmi ko'pmi obro'-e'tibor qozontirgan kasbim, ya'ni musiqachilik kasbim bilan Alloh uchun shariatimizga to'g'ri kelmaganligi uchun voz kechishlikni jur'at qildim. Hammalarga kattakon rahmat. Yillar davomida meni olqishlab, ashulalarimni eshitib, shunchalik hurmat, e'tibor qilganingiz uchun hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Va shu qatorda mendan xafa bo'lgan, sahna ishlarimdan norozi bo'lgan do'stlarimizga, yurtdoshlarimizga ham sog'lik salomatlik tilayman. Mendan rozi bo'lishliklarini so'rab qolaman. Alloh barchalardan rozi bo'lsin. Sog'-salomat bo'linglar. Bugundan boshlab menga musiqachilik kasbi bo'yicha murojaat qilmanglar. 1 yanvargacha olingan to'ylarimiz, konsertlarimiz bor. Oldindan olingan zakalatlarni yana murojaat qilib qaytarib olishingiz mumkin. Men o'sha sahnalarda ishtirok eta olmayman. Alloh menga ushbu kun bu kasb bilan o'dolashlikni nasib qildi. O'zi xayrlisini qilgan bo'lsin. Barchalarga ikki dunyo saodatini bersin. Va muxlislarimdan yana bir iltimosim bor. Sizlardan iltimos qilaman. Mani musiqalarim qayerda bo'lsa, YouTube'da bo'ladimi yoki MP3lar bo'ladimi? Ularni o'chirib tashlashingizni so'rab qo'ygan bo'lardim. Zotan musiqa shariatda noma'qul hisoblanar ekan. Sizlarni ham gunohkor bo'lishingizga sababchi bo'lish xohlamayman. Sog'-salomat bo'linglar. Rahmat. Tezkor xabar. O'zbekistonda porox ishlab chiqarish rejalashtirilyapti. Qozon davlat porox fabrikasi va O'zbekiston mudofaa sanoati davlat qo'mitasi O'zbekistonda litsenziya asosida peroksilin poroxlarini ishlab chiqarish loyihasini muhokama qildi. Bittang qurolini sotib olsang, katta xolayini ko'rsataman. Bugun AQShdagi ichki voqealar hammani o'ylantirib qo'ydi. Axir yana bir oydan keyin dunyoni titratib turgan bu davlat boshsiz qolib ketishi mumkin. Yana ba'zi bir ekspertlar fuqarolar urushini ham bashorat qilishyaptiki, bundan oddiy odamlar sarosimaga tushib qolgan. Ana shunday bir paytda AQSh davlat kotibining yordamchisi Clark Cooper hamma davlatlarni ogohlantirdi. Kimda kim Rossiya qurollarini va yoki Xitoyning arzon sifatsiz harbiy uskunalarini sotib olsa, o'sha davlatni o'ta jiddiy sanksiyalar kutadi. Shuning bilan birga u Turkiyani ham eslab o'tdi. Bundan bir qancha vaqt muqaddam Turkiya Rossiyaning ba'zi qurollarini, qirg'in qurolini sotib olganligi uchun sanksiyaga tortilgan edi. Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev yana bir lavozimni egalladi. Toshkent O'zbekiston yoga federatsiyasi bosh ofisi ochildi. Bu haqda poytaxt hokimligi matbuot xizmati xabar berdi. Tantanali ochilish marosimida adliya, tashqi ishlar, sog'liqni saqlash, jismoniy tarbiya va sport vazirliklari, shuningdek Milliy Olimpiya qo'mitasi, O'zbekiston musulmonlari idorasi, Hindistonning O'zbekistondagi elchixonasi va Toshkentdagi Hindiston madaniyat markazi vakillari ishtirok etgan.
Tadbirning ochilish marosimida so'zga chiqqan Toshkent shahar hokimi, O'zbekiston yoga federatsiyasi raisi Jahongir Ortiqxo'jayev ushbu yangi bino bilan barchani, ayniqsa yoga bilan shug'ullanib kelayotganlarni tabrikladi. Shahar hokimi hozirda yogani aholi orasida keng targ'ib qilish bo'yicha qilinayotgan ishlarga to'xtalib, 2020-2024 yillarda yoga federatsiyasini rivojlantirish dasturi tasdiqlangani hamda uning ijrosi yuzasidan tizimli ishlar yo'lga qo'yilganini ma'lum qilgan. Putin va Medvedevga umrbod daxlsizlik huquqi berildi. Rossiya Federatsiyasi Davlat Dumasi deputatlari sobiq prezidentlarning daxlsizligini kafolatlovchi qonunni qabul qildi. Hujjatga ko'ra, o'z lavozimini tark etgan Rossiya Federatsiyasi prezidenti va uning oilasi kafolatlari to'g'risidagi federal qonunning 3-bandiga o'zgartirish kiritildi. Ushbu o'zgarish sobiq prezidentning jinoiy yoki ma'muriy javobgarlikka tortilmasligini, uni hibsda ushlab turish, so'roq qilish, tintuv o'tkazish kabi choralarni qo'llamaslikni kafolatlaydi. Shuningdek, bu tartib uning barcha mol-mulki, hujjatlari, yuki va yozishmalarigacha amal qiladi. Hujjatning oldingi tahririda sobiq prezidentni faqat o'z vakolatini egallab turgan muddati davomidagi faoliyati uchun jinoiy javobgarlikka tortish mumkin emas edi. Endi esa sobiq prezident Duma tomonidan davlatga xiyonatda ayblansagina undan daxlsizlik huquqi olib tashlanishi mumkin. Vladimir Putin: Belarusiyaga bitten qo'lingni cho'zsang, kamida sindiraman, demoqda. Hamma Yevropa davlatlari yaxshilab eshitib olsin. Belarusiya Rossiyaning qadrdon qo'shnisi va qardoshi. Shunday ekan, uni hech kimga va hech qachon xafa qildirib qo'ymaymiz. Kim namoyishlar, to'polonlar uchun qancha pul tikkan bo'lsa, hammasi havoga uchib ketadi deb hisoblasin va birorta ham g'arb davlati Belarusiyaga yaqinlashmasin. NATO qo'shinlari mutlaqo mamlakatga kiritilmaydi, deydi Vladimir Putin Belarusiya muammosiga semiz nuqtani qo'yib. Demak, g'arb davlatlarining Soroska o'xshagan homiylarining umidlari puchga chiqdi. Endi bemalol ular alamlaridan burunlarini tishlab qolsa ham bo'laveradi. Ammo Belarusiyani qo'lga kiritish uchun ozmuncha harakat qilishgani yo'q. Lekin bir narsa kishini o'ylantiradi. Putin shunday qarorga kelar ekan, nega buncha kutdi? Rossiya Qashqadaryodan pomidor va qalampir importiga taqiq qo'ydi. Qashqadaryo viloyatida yetishtirilgan pomidor va qalampir mahsulotlarida virus aniqlanganidan so'ng Rossiya xaznadzor ushbu viloyatda yetishtirilgan ikki turdagi mahsulotning Rossiya hududiga olib kirilishiga taqiq o'rnatdi. Tartib joriy yilning 11-dekabridan kuchga kiradi. Hujjatda ko'rsatilishicha, O'zbekistondan import qilingan pomidorlar karantinli fitosanitariya nazoratidan o'tkazilganga, ularda jigarrang ajin virusi aniqlangan. Fitosanitar barqarorlikni saqlash va aniqlangan obyektning Rossiya hududida tarqalishining oldini olish maqsadida joriy yil 11-dekabrdan boshlab Rossiyaga O'zbekistonning Qashqadaryo viloyatidan pomidor va qalampir import qilishga O'zbekistonning yana ikki viloyatidan, Farg'ona va Navoiy viloyatidan keltirilgan pomidorlarda jigarrang ajinlar virus topilgani munosabati bilan ushbu ikki turdagi mahsulot importiga taqiq qo'yilganini aytishmoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq 26 noyabr kuni Rossiyaning veterinar va fitosanitar nazorat federal xizmati Farg'ona viloyatida yetishtirilgan pomidor va qalampirni mamlakat hududiga kiritishni taqiqlagan. Shuningdek, O'zbekistondan borgan quritilgan o'rik partiyasidagi xabra qo'ng'i aniqlangani sababli Farg'ona viloyatidan barcha turdagi o'simlik mahsulotlarini olib kirishni taqiqlagan. Shavkat Mirziyoyev aviachiptalar qimmatligini tanqid qildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida bo'lib o'tgan selektorda milliy aviakompaniyada chiptalar narxi balandligi tanqid qilinib, uni arzonlashtirish vazifasi qo'yildi.